Hey yo, hammaga salom do'stlar, assalomu alaykum va bugun videomizga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlarga videomizda kanalimizda yangilik bor. Bu yangicha kontent, ya'ni Green, короче, bugun sizlarga Minecraft'ni o'ynab ko'ramiz. Minecraft esa bu bugun videomiz Minecraft oddiy выживание bo'lmaydi. Bugun biz zombi mutantlardan qochamiz. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bilaman, hamma aytishi mumkin, lekin zombilar juda ham o'ldirish oson, bunday. Lekin mutant zombini o'ldirish oson deb o'ylaysizlarmi? Nima deb o'ylaysizlar shu gapga? Kechi shuncha keyingi bir salom birlikda bo'lib olamiz. Ungacha esa biz o'zimizga hech bo'lmasa uy yoki biror qilich bilan yasab olishimiz kerak. Bu sandiq esa menga qushim kerak bo'ladi yordam uchun, chunki tez tushib ketib qo'yishi mumkin. Bu esa men o'ldim degani. Shu uchun ham biz hozir bular kerak, menga bu narsa kerak emas, bu kerak bo'lishi mumkin, kerak bo'lishi mumkin. Nonlarni olamiz, hamda sabzilarni ham olamiz. Bu yoqqa qayerga ketib olsam, bu yoqqa. Nega bu kerak emas? Unda выживание boshladik, biz bu выживание emas o'zi. Tek birinchi daraxt kerak bilamiz, albatta. Hozir iloji boricha tezroq temir topishimiz kerak, chunki kechga o'g'il bizni azob kutmoqda. Yer o'zgargan nimagadir? Alo, men konstruktor hech narsa qo'shgan yo'q-ku, manga yer o'zgargan. Bilmayman, hozir bugun biz sizlarga umuman tirik qolamizmi yo'qmi, lekin mutant zombi bilan urushib ko'rishga harakat qilib ko'raman. Menga juda qiziq. Agar uni kuch ko'p bo'lsa, sizchmi o'lim degani bu. Okay, do'stlar, men sizga bitta narsa aytmoqchi bo'lgan narsam. Biz tezroq birga bo'lishimiz kerak. Ha, aytgancha maktab ana boshlangan bilan tabriklayman. Yangi raqiblar bilan munosabatlar. Sal 9 oylik qamoq jazosini o'tashda kerak bo'lib ketdi. Men o'zim ham 9 oy davomida qamoqxonaga endi borib turishimga to'g'ri kelib bo'ladi. Daj mana shu cho'chqa ham mutant bo'lishi mumkin. Men chunki cho'chqa mutantda ham kutish mumkin. Lekin biz hozir cho'chqa o'ldiramiz. Ham yo'q, biz cho'chqa o'ldirmaymiz. Bizga hozir cho'chqa kerak, bizga qo'y kerak. Tug'ilgan joy qo'shimiz kerak. Mana shu joyda mana paydo bo'lib qolishi mumkin zombi mutant. Aytgancha narsaga bitta narsa aytish esimdan chiqdi. Creeper mutant ham bor beradi bu yerda. Undan ham qo'rqish kerak. Creeper undan battar bo'lishi mumkin zombidan. Chunki hamma biladi shu Creeper zombiga qaraganda kuchliroq bo'ladi. Mana boshlaymiz. Daraxt qo'yamiz. O'tsa vahshim tez yig'ib tashlabman-ku. Tek bekiga. Endi verstak kerak, verstak. Verstak bo'ldi. Verstak qo'yamiz. Stop, men bosishni qilmayman bari. Bizga endi tosh kerak. Toshni esa qayerdan olamiz? Yer tagidan. Tak, ketdi, ketdi, ketdi. O, mana tosh, mana tosh. O'la. Kutilmay kutmaganim, lekin men tez topishim haqida. Temir topib oldim men, temir. Adashmasam temir ko'p bo'lishi kerak. Agar temir ko'p ko'rish kerak bu yerda. Agar temir ko'p bo'lsa siz bilan orqasini ko'rish kerak. Tepada yomg'irlarni. Yo'q, ya temir ko'p bo'lish kerak. Agar bitta bo'lsa kunimiz bitdi degani. Yo'q, kunimiz bitdi emas, ikkita bo'ldi. U degan o'sha ikkita qilich, bitta qilichi bor, temirlik qilich bizning qo'limizda. Yomg'irlarda u yo'q, o'sha 4, o'sha 3ta bo'ldi. 3ta bo'ldi o'sha tepada. Yo'q, tepada var bo'lmaydi. Demak, uni biz keyin uyimiz chetda bo'lsin. Pech kerak bo'lamiz bizga. Yani ikkita pech yaxshi kerak hech bo'lmasa. Ikkita. Bittasi ovqat uchun, bittasi esan uchun. Temirni eritish uchun. Tak tak toshdan bir dan qo'yamiz. Ikkinchi esan uni tanib mana yerdan qo'yamiz. Bizga sandiq ham kerak bo'ladi. Sandiqda esa mayli endi. Bizga yetaveradi shu. Yana nima qolib ketdi? Uni temir deb qo'laymiz. Ketdik. Ketishni unutmas kerak. Ketish bizga muhim, juda muhim narsa. Tak 3'te. İltimos yani köprü bu. Ay yok. 3 digine temir tofu oğlum. Temir diri tutulamız sana bizge kılıç kiri bula bari mi? Bizge ona kılıç kiri bula de. Temirli kılıç çünkü bizim katta foydası katta yok. Uru onu kam katta yok bula. Tepeye çıkış gerek. İyi stop. Kayra. İyi yok bu. Stop. Mingi gözü kiri bula. Zına koysam bula ki. Tek bunu yakalamaz. Hiç o katta kam pişir boş gerek. O zaman o katta pişiramaz. Tek iyi olmam şart bilmeydi. Tek bunlar op koş gibi bakı. Timurlar, Timurlar da. Bunların ki iyi olan bazen yok koyamaz. Alo. Hop. Ne koyamaz ne gün? Bir yaka bitti. Bir yaka koyamaz. Endise. Biz gene bu. Zina deyip bana bu. Ben seyredi. Lesnise karınca. Lesnise kere bula. Bir iki. Üç yine üçte gerek. Tek yüz gitti. Kanata yok. Manata yok. Kanazına. Manazına. Hop.
1 2 3 kak kras tushdi o'zi ham. Yana nima qolam? Endi esa temir bu tayyor bo'ldimi? Tayyor bo'pti. Endi esa nega olamiz? Qilich. Qilich qani qilich. Ye. Nega biz temir qilich yasolmaymiz? Stop, men oldim-ku. Meni temir olmabman aytguncha olmabman. Aytdim-ku, olmayapti. Tak, mana bizning temir qilichimiz. Bitta qilich temir desa sop qo'yish kerak qagadir. Sandiq ham kerak bo'ladi bizga. Sandiq qani? Sandiq. Mana sandiq. Stop, men shit qilsam bo'lar ekan bitta. Shit ham kerak bo'ladi bizga. Sandiq qo'yib qilamiz. Men shit qo'yib boshimiz kerak. Shit. Hop, mana bo'ldi. Qo'limizga bitta pichoq qo'yib olamiz. Ho, bo'ldi biz uchun ajalmiz. Endi qo'ygan narsa. Qani sandiq? Mana. Tek sandiq bilaman. Alo, anlaşmışsın? Tak, sandiq ismini qo'yamiz. Tük. Bunun için şey turish kerak. Bizga mana bolt ham kerak bo'lib qoladi. Unda esa ketdik. Tepaga ketish etgandir ha. O, уже nima bo'pti? Mana biz sheri kutib olamiz. Shunday qilamiz dang. Bizni kripli o'ldirib qo'ymasa kerak endi zombi, mutant zombi. Kuch ko'p bo'lmasa-da. Kuch ko'p bo'lsa biz irtib tashlasa kerak. Tay, qo'y bu yoqqa. Men qo'y kerak bilaman hozir. Yamta qo'y kerak, yamta qo'y. Qo'y jonlari qattiqlar. Qarang, endi qo'y topilmaydi, endi javob bermaydi, endi qo'y topilmaydi. Bitta qo'y qolganda. O'zi kecha ham tushib bo'ldi. Tek. Qani u qo'y? Plus qo'y, marasi. Mayli, bizga tovuq ham bo'lib. Yumurtatmas ekan. Mana zombi kristallar. Bular oddiy hozircha oddiy zombilar, bular bilan biz bemalol urushsak bo'ladi. Uh, ular bir sayon ko'p ekanlar-ku. Da aynasi semiz. Mana shu bor. Flus bilan amal bo'lar. Yuqol. Qani kattalaring? Qani? Kutingni qiz. Tek bo'ldi bilan ana qoldik. Mutant zombi qani alo, mutant zombi. Qani kattalaring? Kutingni qiz tanam. Mana senga. Tushib namuncha ko'psizlar. Ular namuncha ko'p. Creeper. Tak, creeper.